Marhamat, mana ekspertlar. Endi mana sizlar sud vakillarsizlar-ku. Gap nimada turibdi? Davlat ehtiyojini bilan tijorat ehtiyojini aralashtirib olmaslik haqida turibdi. Mana hozir siz investitsiya shartlari bilan investor kelsa va hokimiyat majburiy tartibda ko'chirish bilan yo da'vo bilan chiqadi boshqa, o'zi ajratib olish kerak. Nima davlat jamiyat ehtiyojiga kiradi? Biz Vazirlar Mahkamasi 911 qarori haqida gap ketmayapti hozir. Prezidentning 2018 yil 1 avgustdagi 54-95 sonli farmonidan kelib chiqib gapirishimiz kerak. Chunki normativ huquq hujjatlar to'g'risida qonunga asosan prezident farmoni qarorlardan ustunroq turadi. Ana shu farmonni talabidan kelib chiqadigan bo'lsak, qaysir investor kelib uy joy qurish yoki qanaqadir savdo majmuasini qurish masalasi davlat jamiyat ehtiyojiga kirmaydi. Lekin hokimiyatlar shuni hisobga olmasa, ayrim hollarda shu investorlarning manfaatini himoya qilib kiritib odamlar shundan norozi bo'lyapti-da. Shuning uchun biz ham qayta-qayta iltimos qilamiz. Mana shu ikkita hujjat bir-biriga to'g'ri kelmaganda biz prezidentning farmoniga qarashimiz kerak. Prezident farmonida nima deyapti? Ko'chalar kengayadigan bo'lsa, ko'prik qurilsa, metro qurilsa, vokzal qurilsa, aeroport qilsa, qanaqadir muhandislik kommunikatsiya tutsa yoki davlat byudjet hisobidan o'sha aholi punktlari nima bosh planlari asosida quriladigan ishlar bo'lsagina davlat jamiyat ehtiyoji bo'ladi deb. Qaysir xalqaro shartnomalarda majburiyatlar bajarsa, qaysir investorni kelib bir joyda olaman, mana shu yerga dom qurib, kredit qilib sotaman degani davlat ehtiyoji emas. Eng katta muammo shunda, shuning uchun shuni ajratib olishimiz kerak. Ba'zi u sudlar tomonidan ham boshqa hokimiyatlardan ham iltimos bo'ladiki, qanaqa sizlar qaysi masala bo'yicha davlat jamiyat ehtiyoji deb qarayapsiz, shuni ajratib olinglar. U qaysir investorning ehtiyoji davlat jamiyat ehtiyoji emas. Undan keyin avtomatik ravishda undan keyingi jarayonlar hammasi bekor bo'ladi. Chunki uni qaysir investor kelarmishda uy qurish uchun yo joy qurib sotish uchun buni joyini davay majburiy chiqara olmayapman, sud orqali chiqaraman. Sud avtomatik qaytarib olish kerak uni. Chunki prezidentning farmonida yozib qo'yibdi. Buni 2018-19-20 yillar to'g'risi men qiynaldim o'sha davrda. Qancha odamlar oldida turib. Bilasizmi, bitta mulk qurish bir joyda barpo qilish uchun inson qancha umrini bag'ishlaydi, qancha mablag'ini, qancha asabini. Ba'zilar shu joyni bitira olmay o'tib ham ketadi, bolalarga qoladi. Bilasizmi, uni butun hayoti shu bilan bog'liq. Biz shuni hisobga olib prezidentning alohida farmoni qabul qilingan. Endi u farmonni talablariga rioya qilish masalasida joylarda to'g'risini ochiq aytaman, muammolar yo'q emas, bor. Albatta. Kerak bo'lsa men o'zim ham noroziman. Qaysi ma'nodaki haligacha ayrim joylarda turibdi. Men ko'p quvvatli dom quraman yo katta savdo majmuasi qilamanda, lekin shu joylar sinov qilish kerak. Yo, kechirasiz. Prezident farmoni uni davlat jamiyat ehtiyojiga kiradi deb aytmayapti. Aytmayaptimi? Nimaga biz uni yoqqa kirgizyapmiz? To'g'ri. Mumkin emas. Ana shu paytlarda mana rahmat sudimiz aytayapti, biz ba'zi paytlar rad qilyapmiz deydi. Keyingisi undan keyingi ketadigan prezident farmonidan pastda turgan qarorlar, nizom va hokazo u kuchiga ega bo'lmaydi o'zi. Biz farmonni talabiga qarashimiz kerak. Yo, noto'g'ri aytyapmanmi? To'g'rimi? Mana shu nuqtai nazar to'ppa to'g'ri aytyapsiz. To'ppa to'g'ri aytsiz. Voyaga nima holatda? Joylarda to'g'risini aytish kerak. Ba'zi bir masalalar bo'yicha bo'ladi. Mana masalan, bahorda men juda ko'p kuzatdimki, o'zboshimchalik bilan qurilgan qurilmalardan o'sha yerlarni ozod qilish masalasi bo'ldi-da. O'zboshimcha deb qurilmani kim topadi? Masalan, fuqaro ham bir xillar hech qanaqa hujjatsiz qurib olishi mumkin. Ba'zilarda qo'lda qanaqadir qaror hujjati bo'ladi-da, yo noqonuniy qilib mahalla raisi bergan, yo qaysir idora bergan, uni fuqaro yo tushunadi yo tushunmaydi. Lekin kelib turib yo hokimiyat yo qaysidir organ kelib, bu o'zboshimcha, buni buzishimiz kerak degan talabni qo'yayotgan paytda ham albatta sudga da'vo kiritish kerak. Sud agar uni da bu haqiqatda o'zboshimcha deb belgilab bersa, undan keyin buzish kerak. Lekin amalda nima bo'ldi? Ba'zi ana yuridik jihatdan yaxshi bo'lgan joylardagi vakillar haqiqatdan o'sha sud orqali qildi, lekin ayrimlari sudga ham qarab o'tirgani yo'q. Ana o'shandan norozilik bo'ldi. O'zingiz o'ylang, qanday uni yana ba'zan ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqishi mumkin bunaqa gaplar. Ko'chada chiqishi mumkin. Shuning uchun o'sha qonunlarni qo'llash masalasida va eng katta muammoimiz nimada? Joylarda, mahalliy hokimiyatlarda, joylardagi davlat organlarida qanchalik yuridik jihatdan yetuk bo'lgan kadrlar bor o'zi degan savol bor-da. Men ba'zan hayron qolaman, bu qarorlarni yuristlari bormi, o'qib qo'yadimi, yo'qmi deb. O'sha kadrlar bilan ta'minlash masalasida ham muammo bor. Shuning uchun o'sha normativ huquqiy hujjatlar to'g'risida qonunni talabidan kelib chiqib, men iltimos qilaman, ko'p xatlar ham yuborganman. Shundan kelib chiqib, agar qaraydigan bo'lsak,
biz kimdir investitsiya kiritib qilaman degan ishini biz davlat jamiyat ehtiyojiga kiritishimiz mumkin emas. Endi birinchi navbatda aytib kelinyapti-ku, xalqni rozi qilishimiz kerak-da. Bir investorning ham manfaati bo'lish mumkin siz aytgandek. Yo'q, investor manfaati bo'lsa marhamat, kelsin, fuqaro bilan gaplashsin. Og'ayni, menga joyini sot, men sotib olaman, senga pul beraman va hokazo qilaman. Umuman o'zaro kelishib olib, uni rozi qilib, keyin o'zi mustaqil shu yerning egasi bo'lib buzadigan bo'lsa, unga e'tiroz yo'q. Lekin bu joyini ola olmadi. U fuqaro xohlamagandir balki. Men ota-onam ham shu yerda yashayman, ketmayman desa-chi. U xohlamasa-da, keyin investor nima qilib hokimiyatga boryapti-da, menga olib berishga yordam qilinglar. A hokimiyat tushunib tushunmasdan ba'zi paytda da'vo ariza kiritib yuboryapti. Majburiy ana ko'chirish haqida sudga. Bunaqa misollar menda tiqilib yotibdi. Hozir ham bor. Xo'p, katta rahmat. Shu masalada